Assalomu alaykum, assalomu alaykum Big Buxoro kanalining obunachilari. Sizlar bilan Big Buxoro kanal admini men Etkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz bo'ladi. Buxoro avtomobil bozoridan Nexia 1, Nexia 2 lar narxlari bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 22 avgust 2021 yil. Barcha musofir yurtlarda yurib bizni ko'rayotgan yurtdoshlarimiz, hammalaringizning oltin boshlari zamon bo'lsin. Ota-ona oila bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsin deb videorolikimizni boshladik. Videoni o'tkazmasdan ko'rasiz degan umiddaman. Like va podpisatsiyani unutmaysizlar. Bu uchun aloqa kechki soat 7:00 da kelsangiz yozdim, yetkazib beramiz. Telefoningizga qarab turasiz. Sov savdo internet magaziniga tashrif buyurdik. Haqiqiy toza-toza gener kashlaymiz. Protein, amino kislota, soch soqol o'stirishga mana vitaminli shampularimiz bor, mezolar apparatlari, biotin, zink vitaminlari. Yosh yiqilib ichib chekib qo'yayotganlarni to'xtatish uchun ham ulug'lik jihatdan aka shamollashib bo'lganligi asal pastlarimiz, farzandli bo'lmayotgan akalarimizga mana tribulslarimiz bor aka. Hamda erkak va ayol mazza qilib dam olish imkoniyatimiz bor. Mana bunday soft gellarimiz va soft spreylarimiz bor. Ancha narsa yangiliklar kiritilibdi. Bemalol hoziroq mana shu nomerlarga qo'ng'iroq qilib mahsulotlarni zakaz qilishingiz mumkin. Mana aziz obunachilar, mokrasma svetdagi Nexia 2 dan ko'rsatishga boshlab oldik. Nexia 1, Nexia 2 narxlarini. Xo'sh, hafta kuniga yakshanba kun sanasi 22 avgust 2021 yil. Qani, video rolikni boshladik. Xo'sh, mana rullari konditsioneri bor, rulli gidravlika. Xo'sh, metan 3-chi pakalini bor. Ishlab chiqarilgan yili naklinkasi qoparilibdi. Gibrid motorida ekonomayzer ham bor ekan. Javob degan shu. Diskasi 14, mexanik balonga qo'yilgan. Xo'sh, 50-40% shunga bo'lmagan knopka. Xo'sh, mana kulchatillari metanniki. Mana korobka mexanika barlar o'rnatib qo'yilgan ichki salonlar mana avtomashinamizda. Mana metani. Xo'sh. Zapaskalar tushgan, orqa yukxona normal holatda. Yili 16 yurgan nechta? 67 000. Kraskasi qanday? Kapot krilo'da kraskasi bor. Puli nech pul yopsiz? 5600 kami bor. 5600 kami bor. O'tib beramizmi? Baravar 5 lar bitadimi? Sal balandroqmi? 5-3 lagada. 5300 lagada bitib qoladi. 2016 yilda ishlab chiqarilgan samoy pasledni vypuskasi Nexia 2 ni. Telefon nomeringizni ayting. 93lik 477 9020. Mana shu telefon nomeringizni telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Nexia 2 mokras pal svetda. Mana aziz obunachilar, xo'sh, Nexia 1 ni Bardo svetni 1999 yilda ishlab chiqarilgan Nexia'ni svej holatdagisini ko'rganlar, ko'rmoqchi bo'lganlar bo'lsa mana bozorga bitta bo'lib o'tiribdi Nexia 1. Bu Sons Trambler haqiqiysi. Mana konditsioner ishlaydimi aka? Ishlaydi. Konditsioner o'rnatilganmi boshqa? Yo'q, bu o'zinikimi? O'zinikimi? Signalizatsiyasi bor ekan. Propan gazda. Ha, mijgarlari bor. Mana motor ham уже ko'rganda ma'lumda. Motor xonasi ham zo'r ekan. Diskalar 13 mi? 185 ga 70 R 13. Shunga bo'lganmi? Eshiklar 3 0. Mana 89 ming kilometr yurgan yo'l mana. Mana 89 ming. Chiqovlar kiygizilgan, linoleum tashlangan mana. Bardo svetdagi Nexia 1 avtomashinasi. Propan gaz bilan orqa shunga bo'lgan. Kraska.
Kraska Kirilov bilan ishlasa kraskasi bor, tamom ha? Ha, tamom. Mana bugun tomonlarimiz ko'rsatamiz. Buraya keling, mana keling. Mana ko'rsatib boray bir. İkide eşik kraskası var ha? Eşik yok, bitta krelo grafik dostu eşik ya bu. Ha. Yürgen 89 bin teyken, yılı 1998 yıl, pulu ne iş bildi olsun? 99. Pulu tür yarım diyoruz. Tür yarım sağ dostu var ha? Doğru. Ha, bozor ne çıkırlar ki? Bozor 4200. 4200 ile verilmedi ha? 4200 ile yukarısı gibi yaramız mı? Ha. Telefon numarası zaten? 94. 94'lik. 124. 124. 94. 94. 44. 44 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Nexia 1 hafta mashinamiz saqlangan variantidan. Mana aziz obunachilar, sizlarga Mokrasval Nexia 2 dan ko'rsatishga davom etamiz. Mokrasval svetdagi Nexia 2 hafta mashinamiz Buxoro avtomobil bozoridan. Xo'sh, ishlab chiqarilgan yili 2013 yil. Xo'sh, gibrid motor. Mana meta 3-chi pokoleniya rul gidravlika motor xonasi mana avtomashinamizda. Bez konditsioner. Yili 2013-yil ishlab chiqarilgan. Diskalari 14 euro mexki balonlar o'rnatib qo'yilgan. Shunga bo'lmagan eshiklarimiz knopkada. Eshiklar knopkada chiqollar kiygizilgan, ninolim tashlangan. Barlar o'rnatib qo'yilgan buni. Ha, Nexia'miz to'liq ko'rinishi. Metal gaz balon. Zapaskalara düşkün. Salam aleyküm. Yılı ön üç yürgen ne işte? Yürgeni bir yarım kurga. Pulu ne iş bildi yapsız? 5600. 5600 kambur. Kiliştiramız mı? 5200 ile bitirdi mi? Bana rogaya bitirdi. Qancha ko'proq bo'lsa shuncha yaxshi. Sotuvchi qancha arzon bo'lsa shuncha yaxshi. Sotuvchiga qimmat yaxshi, baland yaxshi, oluvchiga arzon yaxshi. Kraskasi bormi? Yo'q, pigmentasi bor. Ha, mashina qizil tepa mashinasimi? Generalni beramizmi? Buxoroga ketsa agar? Beramiz. Telefon nomeringizni ayting. 99lik. 99lik. 969. 969. 0058. 0058. Mana shu telefon nomeriga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Mokrasval svetdagi Nexia 2 avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga Nexia 1 Sons Tramblerdan so'ragan yurtdoshlarimiz uchun Nexia 1 Sons Tramblerdan ko'rsatib o'tamiz. Oq rangdagi Nexia 1 avtomashinamiz. Kraskasi aka sepilganmi yo o'zi shu polni yuzdan o'tilgan ha? Metan 3-chi pokoleniya rul gidravlika Sons Trambler. Xo'sh, balonlar yangi ekan. Diskasi 13. Diskashalari 13. Eshiklar shunga bo'lmagan. Kinopkada chiqolchalar kiygizilgan, barlari bor mana. Xo'sh. Yurgan yili 220 000 ta. Ana to'liq ko'rinishi ko'rindi deb o'ylaymiz. Nazar metan gaz balon. Taqa mintag metal kabigan. Tagi metal kabigan. Kraska polna svejit yili 2001 yurgan 220 000 ta ekan. Puli nechta bo'lyapti? 3600. 3600 deb beramiz mana. Ha, ko'p o'tmaymizmi? Ha. Telefon nomeringizni ayting. 90. 90lik. 512. 512. 36. 36. 36. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Xo'sh, Nexia
bir avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga 2015-yilda ishlab chiqarilgan Nexia'ni, Nexia 2'ni svejlardan ko'rsatib o'tamiz. 13000 probeg. 13000 kilometr probegi. Mana motor xonasi. Kondisioner, akkumulyatorlari, mana motor xonalari, rullar gidravlika. 1.6 motorda. Bush, diskalar o'zini radnoy 14. Balon holatlari ham yangi ekan. Shunga bo'lmagan, eshiklarimiz knopkada. Chiqollar kigizilmagan, meni olib tashlangan mana. Mana avtomashinamizni to'liq ko'rmish azizlar. Nol 18 nomerlari zapas damkrat balon kluch zapaskalari mana tushmagan. Aka yil 15 yurgani 13000 degan narxi nech bilasizlar? Qancha pul sizchi? 7200 ha? 7200 erizmi? 7200 avtokredit 400 million qapat qilib chiqadi. Qolgan 200 dan o'yiga. Aha, avtokreditga 300 million bilan boshlanish, 300 million qolgan 2 million dan o'yiga. 2 million 100 ming dan. Telefon nomeringiz ayting aka. 98 lik 140 47-57 mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa, Nexia 2 avtomashinamiz. Mana aziz obunachilar, sizlarga Nexia 1 ni tozalaridan ko'rsatib o'tamiz. Kraskasi bormi aka? Kraska radnoy, polностью. Xo'sh, mana Sons tramblerda ishlab chiqarilgan, 2008-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'sh, svejiy mashina. Motor xonasini ko'rib o'tamiz, rullar gidravlika mana. Motorlari yangiday turibdi. Diskalar 13, 185 70 R 13. Tomam shu bitta o'tib ketay. Eshiklar knopkada mana ishlari yurgani 47 mingta o'zinikimi tog'a? Ha, o'zini 47 mingta yurgani. 47 mingta o'ziniki lux. Qancha seriyotli? Mana to'liq ko'rinish avtomashinamizni orqa yukxonalarini ko'rsatib o'tamiz. Damkrat balon kluch zapaska tushmagan, damkratlari bor. Svejiy ekanda boshuncha 47 mingda yurgan bo'lsa. Shuna. Dunyo bo'lib chiqamiz buni. Yili 2008 yurgani 47 mingda. Kraska polni toza. Narxi nech pul? 6.5. 6.5 savdosi bor, ha? Ha. Endi e'tibor beramiz aziz obunachilar, 47 mingda yurgan bu pashti yangi degan narsa. Tem bo'ldi, Nexia 1 Sons tramblerda. 6.5 savdosi bor. Telefon nomeringiz ayting aka. 97. 97 lik 830. 79 70. 79 70. Mana shu telefon nomerlarga telefon qilasizlar, kimga ma'qul bo'lsa. Kraskasi toshin toza, ha aka. Javob beriladi. Nomerni gidralib beramizmi? Gidralib beramiz, ha? Mana aziz obunachilar, sizlarga Nexia 2 lardan ko'rsatib o'tamiz, arzonroq variantlaridan. Mana qora rangdagi Nexia 2 avtomashinasi. Konkret mashina deyilmi, deyilmi? Ishlab chiqarilgan yili 2009-yil, 1.6 motorda, ekonomizer 3-chi pakli elementdan, mana avtomashinamizni motor xonasi. Signalizatsiyasi bor ekan-a. Motorni bir yuvish kerak ekan-da buni. Avtoyil chiqargan ekan. Yuboring. Ha, qo'yasizmi? Ochib qo'ying xabar bo'lsa. Xo'sh, diskalar 13 normal holatda. Gerek rastgele.
Yeşil ruç noy. İçki salonları. Kapatayım da uç varayım. Ha kapat, kapat, kapat. Yok yok. Pul madan açılmaydı ki nokta lan. Şeffaf metal. Ve gol su kulsa da. Hoş payına bunu. Bunu zang götürer arkası. Toy taylık. Toğu İtalik. Yine 2009 yürgen de işte. Yürgen uç kuruyor. Kraskası çe. Kapatacağız mı? Kapatta kraska bir gün. Tamam boş kocayı toptu o zaman. Tamam benim kraska. Radno zaklok be. İşikle gel. Tigma biz. Hasan bir diyene geç çok. Haa. Pulu ne çıkıyor usta? Film iniyoruz da. Üç yarımla bitirdi mi? Üç yarımla bitirdi mi? Viku variant barter. Nahtkan. Telefon numarı zaten. Telefon numarı 99 lik. 99 lik. 736. 736. 18. Telefon numarı ile telefon kılası ile kimge makul bese. Üç yarım inge bana Nexia 2 hafta maşinası. Bana aziz abonelikler sizlere metalik suyuttaki Nexia 2 hafta maşinasından görsüldüğümüz. Bukhara avtomobil bozorudan. Xo'sh 2009 yilda ishlab chiqarilgan 1.6 motorda ekonomizer, ular gidravlika, mana avtomashinamizdan motor. Benzin mi aka? Benzin. Metani yo'q. Bo'lganmi yo bo'lmaganmi? Yo'q. Bo'lmagan, ha? Disklar 14 mi, 5 mi? 14 mexki balonlar qo'yilgan, balon holatlari ham yangi ekan. Shumka bo'lgan. Xo'sh, eshiklar knopkada mana. Chiqollari, barlari, ninolimlar hammasi tashlab qo'yilgan. Aga pasal tren. Pasal tren aga. Pasal tren. Pasal tren koy. Mana avtomashinamiz to'liq ko'rinishingizlar. Avtomashinamiz benzinda. Zapas kesip çıkıyorum. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Zeynep'te muhtemelen kalabalık. Bek bu kuru abi öyle var ama. Kala. Neksi ama. Kaysi. Bana. Hoş 2009 yürgen ne işte haka? Bir kuruk. Yürgen'e bir kuruk. Pulu ne iş buldu aslında? 4000 yapıyoruz. 4000 okur ha? Ha. Kraskası çe? Kraskası yok. Zanglan oluş gerek tabi. Ha, zanglan oluş gerek, kraskası yok. Telefon ne verir zaten haka? 93 lik. 656. 656. 35. 35. 41. 41. Bana şu telefon ne verir, telefon kılası ile kimge makul bese? Nexia 2 hafta maçlarımız. Bana aziz olmalısınız sizlere. Koralan'daki Nexia 2 hafta maçlarımızdan görsü bitemiz. 2014 yılında işler çıkarılgan. Eksportlu variant Nexia 2 hafta maçlarımız bana. Daha bu brandı da. İşler çıkarılgan 2014 bana. Motor konusundan bilse böyle adı. Bana. Biz polnisti prastoy. Polnisti prastoy. Nexia 2 hafta maçlarımız. Detaylı. Balonla. Kobalt ikinci paytasının balonlardan. Shunga bo'lgan bu. Eshiklar shunday. Chiqollarga kigizilgan ninolim tashlangan mana. Va ana berlar mana bo'r rangi bo'lgan bu moykaga bilmayman ochilgan deylar. Ush. Kraskasi aytgandek sepilmagan o'z vaqtida. Benzin mi? Benzin abi. Damkrat, balon kuleç. Zapaskaları tuşmaga. Zapaskaları tuşmaga. Kaybolsun.
Qayerni mashina to'g'ri? Mana shu manga. To'g'ri. Qurshar mi yo'q rayonmi? Ha? To'g'ri. Chorbakir. To'g'ri, shu yerni ko'rsataylik. 54 yurgan nechta? 37. Yurgan 37 ming da. Kraskasi toza. Toza. Tegilmagan. Puli nech pul deyapsizlar? 37 dedingizmi yurganini? Puli. 6000 deyapman. 6000 kam boran kelishtiriladi. 5000 bilan aytadim to'g'ri. Görüyoruz. Nasıl bu? Telefon numarası zaten. 91'lik. 923. 923. 69-76. 69-76. Bana telefon numarası ile telefon kulaşsınlar. Kim gelme akıl besin? İkisiye iki hafta maşınamız.